O'zi nima xohlayapsan? Hozir bir basharang buzib qo'yaman, tushundingmi? Jerga qo'yib qo'ying, o'zi bir qarish bor ekansan-ku. Voy, gaplash, Roma. Sen kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Серьёзный odam bu. Alo. Qattasiz? Ha, bittasi mana bitta vashi ginat qilyapti hozir, uni adarib qo'yaman u. Nursin deychi. Ha? Noursan shikallaman, noursan. O'le bet bola bo'lmay. Karlashing bir dunyo, lekin qizchanga non ursinmishda. Alo. Nima qilyapsiz? Va sahnaga chiqaman, sahnaga chiqib qo'raman hozir. Nursin deychi. Noursan, noursan. Balarroy deng. Noursan, noursan, noursan. Noursan agar allayotgan bo'lsam, jinni bo'lib qoldingmi? Mana uylanmagansan deb mana shunaqa qasam ichib yuraverasan. Uylansang bunaqa bo'lmaydi. Bir kun emas, bir kun o'sha no urib ketadisan. Alo, jonim. O'lay agar unaqa emas, qasam ichaman. Borganim yo'q, o'lay agar. Ay, qachongacha ishonmaysan sen menga? Bir ikki marta men senga xiyonat qilganimni ko'rdingmi, jonim? Faqat ko'zim seni ko'radi, faqat seni yaxshi ko'raman. Agar menga ishonmasang, mana eng yaqin og'aynim Rasulini urib qo'ysin, tushundingmi? Urdi, urdi. Nima urdi? Nor qo'ydi Rasulni, nor qo'ydi.